Fayzulla aka, mana shu dom qurish sohasida sizlar ishlab chiqargan CRM o'zi qanaqa ishlaydi va bu quruvchilarga qanaqa foydasi bor? Qurilish bo'yicha ishlab chiqarilgan CRMimizning asosiy 3 ta foydasi bor. Birinchi o'rinda vaqt. Sotuvlarda mijozlar bilan bo'lgan aloqa, ulardan kelib tushgan buyurtmalar, obyektlarning belgilangan vaqtda tugallanishi, ishchilarga qo'yilgan vazifalar, bularning hammasi vaqti to'liq tizimlashgan holatga keltirilgan. Zo'r. Ikkinchi foydasi aka, xarajatni kamaytirib beradi, sotuvni oshirib beradi. Materiallarga va ishchi xarajatlarini to'liq nazorat qilib, ortiqcha sarf xarajatni oldini oladi. Uchinchi foydasi, ish jarayonini tartibga solish. Obyektlarga va ishchilarga vazifalar taqsimlanadi va bular to'liq sistemani o'zida nazorat qilinadi. Bundan tashqari, mijozlar bilan bo'lgan aloqa ham juda soddalashgan holatga keltiriladi. Natijada qurilish tezlashadi. Belgilangan muddatdan oldin tugallanadi. Sifat oshadi. Mijozlar ham mamnun bo'ladi. Zo'r. Demak, bu videoni dom qurish boshlagan akalarga yuborib qo'yinglar, ularga CRM aniq kerak bo'ladi.